Mana navbatdagi reyslarimiz yo'lga chiqmoqda. Toshkentdan Moskvaga mana yo'nalishimizdagi avtobuslarimiz chiqmoqda. Hozir salonimiz qaribir 25-30 tachalar odam bo'lib qoldi. Mana mana shu chiroyli avtobuslarda ketamiz, nasib bo'lsa. UzAvtotrans kompaniyasi hisobidan ketadigan avtobuslarimiz mana hozir Abu Saxiy avtovokzalidan qimirlaydi. Xudo xohlasa ekrandagi raqamlarga telefon qilib bemalol joy bron qilishlaringiz mumkin. Ismim Jobir mani. Mana o'zimni ham ko'rsatib qo'yaman bir yo'la. Ismim Jobir. Telefon qilaverasiz o'rtoqlar. Mana. Mana shu avtobusga kelasiz. UzAvtotrans kompaniyasining eng yaxshi chiroyli avtobuslari. Mana. Hozirana bir ichki holatlarini ham ko'rsatib o'taman. İç kolatları.